بسم الله الرحمن الرحيم. Kimga niyat qilib chiqayotgan bo'lsa, Alloh ega egasi yetkazsin, qabrlarini nurga to'ldirsin, ruhlarini shod qilsin. Mana bu farzand bo'lib yuradiganimizni, turganimizni, aytgan istig'forimiz, tarbiyamizni ana shularni nomidan qabul qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, mana biz jamoa bilan Qornil Malazi degan miqotga keldik. Yana bir bora umra qilish maqsadida hojonalar, hojilar bilan. Alloh qabul qilsin hammamizni. Kimdir o'tganlariga, otasiga, onasiga, Xudo xohlasa, inshaalloh bugun mana shu yurganim va turganim bag'ishlayman deb bola bo'lib mana shu otasi uchun, onasi uchun umra qilmoqchi. Alloh qabul qilsin. Ana nomidan qabul qilsin iloyim. Alloh taolo hammamizni ham amallarimizni o'zi osonlik qilsin, qabul qilsin. Go'zal holatda o'zi o'shalarni nomidan qabul qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain bi rahmatika. لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. Bejardi, olib bari tashlayverdi. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر. Ayting, hoji buva. Allohim senga hamda sanolar bo'lgay. Senga ko'pdan ko'p shukronlar bo'lgay. Sen mehrlisan, mehribonsan, rahimdilsan, bandalaringni suyuvchi zotsan. Senga teng keladigan hech qanday zot yo'q. Sen yagonasan. Sen bir donasan Allohim. Senga hamd sanolar bo'lgay. Ko'pdan ko'p shukronlar bo'lgay. Dardlarimizga shifo bergaysin, uzoqimiz yengillik bergaysin. Allohim gunohlarimizni kechirgaysin Allohim. Tavbamizni qabul etgaysin Allohim. Allohim o'qigan namozlarimizda kamchilik bo'lsa, xato bo'lsa, bular ham kechirgaysin Allohim. Senga hamd sanolar bo'lgay Allohim. Ko'pdan ko'p salomlar Allohim. Amin. Amin. Qochmaydi. Biza kelib ziyoratga kelibmiz. Xudoyim bizlarni farzandlarimizni, nevaralarimizni. Assalomu alaykum hojona, nechisiz? Yaxshimi? Salomat. Ibodatlar bilan kuch quvvat bersin Alloh. Omon sog' yaxshi keldingizmi? Salomatmisiz? Endi mana bu yerga muyassar qilgan, sababchi bo'lganlar haqqiga bitta duoyi xayr qilasiz. Biz omin deb turamiz. Samimiy tilagingizni aytasiz. Ayting. Mayli, bizlarni shu yerga kelishimizga sababchi bo'lgan Feruzaxonni, Alisherni, Maysarani, bizlarga sidqi dildan xizmat qilgan domlamizni Alloh domlamizdan Allohimiz rozi bo'lib, Alloh siylaganlardan, eli siylaganlardan bo'lsinlar. Hech qachon kam bo'lmasinlar. Amin. Allohim, Xudoyim, bizlarga qilganlarini Alloh taolo ko'plar qatorida o'zi qilsin. Amin. Yaxshiliklarni, gunohlarimizni to'kib, Xudoyim, Allohim, yaxshi kunlardan, yaxshi ishlardan ato qilsin. Amin. Namoy amallarimizni o'ng tarafimizdan bersin. O'zi suygan bandalaridan qilsin Allohim. Xudoyim, Rabbana Rabbil alamin, Şefiyim, Xudoyim xastalarga shifo yazsin bersin. Amin. Kitoblarga osondan oq yo'l bersin. Safardagilar safarlarini bexatar qilsin. Allohim sizga doimo yo'llaringizni ochib, hamisha shunday omi xalqni to'g'ri yo'lga boshlashga o'zi Muyassar qilsin. Tavfiq bersin. Amin. Amin. Rahmat. Amin. Xudoyim shu kelolmaganlardan, aziz safdoshlarimiz izimizdan kelgan ulug'imiz, Amin. qizimiz kim Amin. bo'lsa qat'iy nazar. Amin. Ey Xudo, Xudovanda shunga yetiribdi. Amin. Xudoyim yana kelmak bizga nasib etsin. Amin. Ey Allohim, elatim, elim, yurtim, yurtboshim, Xudoyim sog' yurgaylar. Amin. Vaqtimizda ozodchilik bo'lg'ay, Amin. yurtimiz tinch bo'lg'ay. Amin. O'lim yetim bo'lmag'ay. Amin. To'y tomosha ko'p bo'lg'ay. Amin. Ey Xudoyim, siz ham xizmatingizga rozi bo'ling. Minnatdor bo'laman, sog' bo'ling. Sizni inay sizni ko'rib, bag'rimiz ezilib ketdi siz aytgan gaplarga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudoyim hammani yetirgan shunday. Amin. Ayting. Alloh subhanahu va taolo hammamiz oqibatimizni xayrli qilsin, gunohlarimizni mag'firat qilsin, o'zi rozi bo'lgan bandalardan qilsin. Mana shu birimizga bo'lgan muhabbatimizni, samimiyatimizni abadiy qilsin. Robbim bu dunyoda mana shu Ka'bani ro'parasida jamlabdi, abadiy hayotda jamolini mana shunday ko'rishni nasib ro'za aylasin. Yoshi ulug' bo'lib turgan safimizdagilar umriga, rizqiga baraka bersin. Amin. Bizni ustimizda qilayotgan duolar Alloh ijobat qilsin. Alloh taolo ularni umriga, rizqiga baraka bersinki, shunday ko'p namozlar o'qisin, ibodatlarini qolib ketganini qilib olsin, tutolmagan ro'zani tutib olsin Alloh taolo. Robbim, sendan so'raydiganimiz jannating, jannating, jannating. Oqibatimizni xayrli qilgin, gunohlarimizni mag'firat qilgin. Jannatul Firdavsda payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar, solihlar bilan birga jamlagin. Va sallallohu ta'ala ala xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain bi rahmatika ya arham. Xudoyim hammamiz ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يميح وصلي على المصطفى ختامي ومن به فتيح. أمان الله، أمان الله، كم ليلى إيمان الله، أمان الله، أمان الله، شفاعة يا رسول الله، أمان الله، أمان الله، كم ليلى إيمان الله، أمان الله، أمان الله، شفاعة يا رسول الله، أمان الله، أمان الله، كم ليلى إيمان الله، أمان الله، أمان الله، شفاعة يا رسول الله.